Assalomu alaykum. Said oshxonasi kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga mana shunaqangi qorbobo ko'rinishdagi to'rt tayyorlab ko'rsataman. Marhamat, tomosha qiling. Birinchi biskvit tayyorlab olamiz. Buning uchun 3 ta tuxumni oqin sarig'idan ajratib olamiz. Tuxumlarimiz yedek yirik bo'lib, albatta muzlatgichda turgan bo'lishi kerak. Mana tuxumni oqini sarig'idan ajratib oldik. Endi bir chimdim tuz solib yaxshilab mikser qilamiz. Yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Mana endi 125 gram shakarni bo'lib solamiz va ko'pirtirishda davom etamiz. Tuxumimizni oqi qattiq ko'pik holatiga kelishi kerak. Mana bezemiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi tuxumni sarig'ini ko'pirtirib olamiz. Bitta kichik piyola to'la o'simlik moyi soldik. Bu 60 ml chiqadi. Uni ham ko'pirtirib olgach, endi bitta kichik piyola to'la muzdek suv qo'yamiz. Bu 90 ml atrofida bo'ladi. Mana endi tayyor sarig'ni tuxumni ustiga solib, asta-sekinlik bilan lopatka yordamida xamir qoramiz. Aralashtiramiz asta-sekinlik bilan. Endi 10 110 g kraxmal 40 g shirok kukuni 10 gram va vanilin 5 gram. Hammasini elektrda kesib olib xamir qoramiz. Yaxshilab asta-sekinlik bilan xamir qorishimiz kerak. Mana xamir tayyor bo'ldi. Mana shunaqangi quyuqlikda bo'ladi. Endi qolipga joylab olamiz. Qolip razmeri 20 cm. Qizib turgan duxovkaga 180 gradusda 40 minut davomida pishirib olamiz. Mana biskvitimiz pishib chiqdi. Xuddi mana shunaqa biskvitda yana bitta tayyorlab olamiz. Demak, bizda jami bo'lib 2 ta biskvit bo'ladi. Endi krem tayyorlaymiz. 600 g qaymoq, 250 g shakar va ozgina vanilin solib, yaxshilab aralashtirib, yaxshilab mikser qilamiz. Bu jarayon uchun 6-7 minut kifoya. Mana shunaqa qattiqqina krem hosil bo'ladi. Endi boya tayyorlab olgan biskvitlarimizni teng 2 bo'lakka bo'lamiz. Har birta biskvitni jamida bizda 4 ta qorish bo'ladi. Mana endi tortni yig'ishni boshlaymiz. Bitta biskvit qo'yamiz. Va ketidan albatta namlantiramiz. Menda ozgina sut yordamida namlantiryapman. Va ketidan krem qo'yamiz. Keragicha albatta yaxshilab tekislab olganimizdan keyin oralariga meva ishlatdim. Bitta bananni yaxshilab to'g'rab olib uni qo'yaman va ketidan yana ozgina krem bilan tekislab olaman. Chunki shunda mevalarimiz o'ynab ketmaydi. Va yana bitta qorish va yana uni ham profitga qilamiz. Krem surkaymiz. Va endi bu safar orasiga 150 gram varyon yemaloqni surkadim. Ishlatdim. Juda ham shirin ta'mli bo'ladi. Va ketta yana bitta qorish va unga ham bitta banan to'g'rab soldik va endi oxirgi biskvitni orqa tomondan profitga qilib olib, uni ham joylaymiz. Va yaxshilab kremlab olamiz. Mana endi tortimizni oxirigacha yesatish uchun shanti kremdan foydalandik. 200 g shanti krem upasi, 200 g muzdek suv, 2 qoshiq, 2 osh qoshig'ida kushonni malako va ozgina vanilin solib krem tayyorlab oldik. Shanti krem tayyorlashni hamma yaxshi biladi. Shuning uchun uni ko'rsatib o'tirmadim, chunki videom juda ham uzilib, cho'zilib ketadi vaqti. Shuning uchun mana shunaqa shanti krem yordamida tepa qismini yon tomonlarini yaxshilab yopib olamiz. Endi yon tomoniga mana shunaqangi shpatel yordamida naqshlar tashab chiqdim. Sizga manzur bo'ladigan umiddaman, juda ham chiroyli chiqadi. Tepa qismlarini yaxshilab tekislab olgach, bezak beramiz. Mana endi qorbobomizni qalpoqchasini yasamoqchiman. Oddiy atirgul chiqazadigan, balchiq chiqazadigan nasosat yordamida mana shunaqangi chiziqchalar quyib chiqdik. Va bu yulduzcha nasosatkasi, bunga ham krem joylab, qorbobomiz soqollarini yasamoqchiman. Mana endi ko'zlari hammasi juda ham oson. Bitta do'xshab chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Xudo xohlasa kelasi yangi yillarga mana shunaqangi shaklda tort yasatsangiz bolajonlaringiz rosa xursand bo'ladi. Va endi mana ozgina og'izchasini yasashga harakat qildim.
Eğer okşamayan olsa ayıp ki buyurmayın. Ben daha birinci mertede bunu bu şekilde vizit yapmam. Eğer sizge manzur olsa yoksa elbette bitti like tutup kalamız. Ve yine bu sarık renglisi, bu sarık bananlı vijili. Bana karbobamız değerli teyar buldu. Bana şimdi kalp bohçasını dum kısmını ham koyup aldık. Şimdi past kısmını ham bezek verdim. Hürmetli kanalımızın ihmalları, sizge bu rolikimiz manzur olsa elbette bitti like kaldırıp, izoh kaldırası da ümitdamiz. Çünkü bu bizim kanalımızda rivojlanish uchun juda ham muhim. Mana endi tortimizni yon tomonlariga mana shunaqangi qandolat munchoqlarini sepib chiqdim. Chiroyli bo'ladi, juda ham chiroyli ko'rinadi. Shuning uchun mana tortimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi bu tortimizni yasatib bo'lganimizdan keyin 5-6 soatga xaltaga qo'yib, keyin bemalol dasturxonga tortsak bo'ladi. Kanalimiz mehmonlari bizni tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' salomat bo'ling.